Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Do'stlar, yaqinda bitta to'yda Usmonbek oyoqtagini kleylab ish ko'rsatuvdi. Bechora qilgan ishidan xijolat bo'lib, bunaqa narsa yasab chiqibdi mana. Oyoqtagini bemalol mana isitib, xullas hali topli pol deydi-ku, shunga javoban minnatdorchilik tariqasida menda ham bitta sovg'a bor. Usmonbek, Sardorbek keling do'stlar. Mana keling. Ha do'stlar. Rahmat, buni haligi juda chiroyli chiqibdi. Abdulloh bilan ancha mehnat qilibsizlar. Ha, ko'rdingmi? Shunga ha, javoban bitta sovg'amiz bor sizga. Obunachilar 60 mingcha o'tib qoldi. Tabriklaymiz shuni. Qulluq bo'lsin. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ana telefoni. Telefon shuncha qilgan ishimga telefonni ham beradimi o'zi? Telefoni mana faqat sizga emas, bu obunachilarga. Yangi do'stlar, yangi yilga 31-dekabrga qadar obunachilarimiz 300 mingtaga yetsa, mana shu telefonni o'ynab olamiz. Buni bas yangini olib beramiz. Ha, yangi olib beramiz. Aktiv bo'linglar, salomat bo'ling. Usmonbek uzr do'stim.